Charaqlagan kulgularda hech kim sezmas gardlarim bor. O'z qasdidan qayta olmagan, meni qiynar mardlarim bor. Xavotirda bir joningiz bo'lak bo'lak bo'lmasin deb, ona, sizga ayta olmagan daryo daryo dardlarim bor. Bor hasratim ichga yutdim, qarshingizga bordim kulib. Siz xotirjam yuring deya eng baxtiyor inson bo'lib. Alam o'tsa jon jonimdan, uzun tunlar eshitmang deb, yuzim bosib yostig'imga yig'lar edim to'lib to'lib. Ona, sizni asrash uchun chandiqlarga tortdim niqob. Bulut bosgan hayotimda charaqladim misli oftob. Qancha sinov o'zimga ber, qabul qilgum shukronada, lekin onamni qiynama deb yaratganga qildim xitob.